alhamdulillah vassalatu vassalomu ala rasulillah ambaba biz avvalgi darsimizdan vasvos kelib qolsa vasvosni haydash shaytonni vasvosini haydash haqida bayon qilib o'tayotgan edik shundan birinchi sababni aytib o'tdik birinchi sababi amantu billahi va rusulih deb aytishlik ya'ni allohga va rasulga iymon keltirdim deyishlik ya'ni buni kim yaratdi uni kim yaratdi uni kim yaratdi undan keyin kim yaratdi deb shayton so'rab boraverib oxiri oh, ollohni kim yaratdi degan savolga borib qolganda amantu billahirsullih ollohga va rasullarga iymon keltirdim deb aytishlik bilan yengadi shaytonni va shunday degan vaqtida robbingni kim yaratdi deganda u olloh nomi bilan shaytonni vosvosidan pano so'raydi va to'xtaydi va lam yulad yakullahu ahad degan gapni gapirib ham shaytonni qochirsa bo'ladi ikkinchi sabab shaytonni yomonliklardan saqlanish va vasvoslarni ketkazishlik to'g'risidagi ikkinchi fasl yana boshqa fasllar ham bor qirtul mu ikkita muavizani o'qishlik قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ما نشو اكتا معوزتين اوخش لك فقد جاء في الحديث الذي رواه النسائي عن عبد الله بن أنيس رضي الله عنه إمام نسائي عبد الله بن أنيس رواه رواد خلقا أدلر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يقرأ المعوزات ثلاثة بابن صلى الله عليه وسلم أنجا أشتا معوزاتنا اوخش لك بيورده بيورده معوزات دب nimaliklarni aytib kelmadi ya'ni ikkita muavvizot u qul auzu bi robbil falaq va qul auzu bi robbin nas mana shu ikkita uchinchisi yoki qul ollohu ahad yoki allohu la ilaha illahu al hayiul qoyum degan oyati kursi yoki oxiridagi baqaraning oxiridagi ikkita oyat amana min robbihi val mu'minun degandan keyingi ikkita oyat oxirdagi ikkita oyat keyin aytdilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shunday deb panoh so'ragin ollohdan dedilar va bunga o'xshashini hech ham panoh so'ruvchi odam panoh so'ramabdi dedilar ya'ni uchta muvizotni o'qishlik bilan biron bir kishi shunga o'xshashi bilan panoh so'ramabdi dedilar ya'ni eng kuchli panohlardan biri وفي الحديث الذي رواه الترمذي وحسنه وَنَصَائِي عن أبي سعد رضي الله عنه إمام ترمذي رواية قلق الحديث وأنه حسن حديث لدن أبو سعد الخدري رضي الله عنه رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوض من أعين الجان وأعين الإنسان حتى نزلت المعوذتان فلما نزلت أخذ بهما وترك ما سواهما payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam jinlarni ko'zidan va insonlarning ko'zlaridan pano so'rar edi ya'ni olloh nomi bilan pano so'rayman jinlarni ko'zidan ko'z tegishligidan va insonlarning ko'zlari tegishligidan deb insonni ko'zi tegishligi haq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki kishini oldin qabrga kirgizib qo'yadi va tuyani oldin qozonga kirgizadi deganlar ko'z tegib o'ldirib qo'yishligi mumkin odamni ko'zi bor odamlar bor hayotda mana shu ko'zi bor odamlardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam pano so'rar edilar va ko'zi bor jinlar ham bor ko'z tegib odamni yiqitib yo agar ko'zi kuchli bo'lsa o'ldirib qo'yadi yoki chalajon qilib tashlaydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shulardan pano so'rar edilar hattoki ikkita qul tushgandan keyin qul a'udhu bi robbil falaq qul a'udhu bi robbinnas ikkalasi tushgandan keyin ikkalasini oldilar va undan boshqasini tark qildilar mana shu ikkita muavizatayni eng zo'r shaytondan panoh beradigan narsa salisu lil hifzi daf'i uchinchi sabab shaytondan was himoya bo'lishlik va uning vosvoslarini ketkizishlik shaytonni vosvosini ketkizishi kerak inson kursi talaha masaan lam yazal alayhi hafizun hatta yusbiha. oyatil kursini tilovat qilib turishlik oyatil kursini biz hammamiz bilamiz mana shu Oyatul kursini tilovat qilishlik har kuni kechqurunda kim tilovat qilsa alloh taolo tomonidan saqlovchi doim saqlab turadi hattoki tong otturguniga qadarsahiy buxoriyda maktuba. va uni har bir farz namozlardan keyin tilovat qilib turishlik lozim bo'ladi biz buni farz namozdan desa ham bo'ladi yoki farz namoziga ulanib ketgan namozlardan keyin ham tilovat qilsa bo'ladi deb aytamiz inshaalloh demak uchinchi sababi oyatil kursini kechqurun o'qib yotsa tong otguncha olloh taolo tomonidan himoya qiluvchi farishtalar tushadi va shu odamni tong ottirguncha himoya qiladi asabab to'rtinchi sabab tilavatu suratil baqaro suray baqaroni o'qishlik mana endi suray baqarani komil o'qib chiqsa hammasini o'qib chiqsa qanchalik Alloh taolo tomonidan himoya qiluvchi bo'ladi ravo muslim gayruhu, an abi Hurayra radhiyallohu anhu, imom muslim va termiziy va nasoiylar abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar anna rasulullohi sallallohu alayhi va sallam qala la taj'alu buyutakum maqabira. Inna yafirru minal fihi suratul Baqara. payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar uylaringni qabrlar qilib qo'ymanglar qabrga aylantirib qo'ymanglar ya'ni uylaringda ham namoz o'qib turinglar ya'ni sunnat namozi vitr namozi taajjud namozi yoki nafil namozlaridan ham ko'p ko'p o'qib turinglar dedilar har bir odam uyida sunnat namozlari yoki nafl namozlarini o'qib turishi kerak <laughs> shayton sura baqara o'qilgan uydan qochadi dedilar kimki agar sura baqarani uyida o'qsa, shayton 3 kungacha qochib ketadi shayton degani u faqat shayton emas jinlar ham shaytonga ergashgan jinlarni ham shayton deb aytiladi chunki ular ham shaytonning bir qabililar shuning uchun odamga ziyon yetkazadigan jinlar sura baqara o'qilganda qochadi Wal buyutakum muzlimatan majhura. ma'no uylaringni qabr qilib tashlab qo'ymanglar degani u zulmatlik tashlangan qilib qo'ymanglar misol uyda hech kim yashamaydigan qilib tashlab qo'ysa qanday bo'ladi mana shunday qilib tashlab qo'ymanglar va zulmatlik qilib tashlab qo'ymanglar balki qur'on bilan uni nurlantiringlar uylaringni va ollohga ibodat qilishlik bilan nurlantiringlar uni ibodat bilan nurlantirishlik eng avlo va qur'on o'qishlik bilan asabab beshinchi sabab demak baqara surasini o'qishligi ham uydan jinlarni qochiradi beshinchi sabab tilavatu xotimatu suratil baqara sura baqarani eng oxirgi xotimasini tilovat qilishlik mana bu ham shayton va vossoslari va jinlar ya'ni iymonga kelmagan jinlarni qochiradi an qochiradiroao imom termiziy abu masud il badariy roziyallohu anhudan rivoyat qiladi o qola rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar suray baqaraning oxiridan ikkita oyatni kim o'qisa bir kechada unga mana shu kechada har bir yomonlikdan kifoya qiladi dedilar har bir yomonlikdan kifoya qiladi agar baqara surasining oxirgisini ikki oyatini o'qisa bir kechada o'qisa shu kechaga kifoya qiladi va trmiziy an nomon ibn bashir roziyallohu anhu imom termiziy nomon ibn bashir roziyallohu anhudan rivoyat qiladi ani nabiy sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan annahu qol u zot sharif aytdilar olloh taolo dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam osmonlar va yerni yaratishdan 2 2000 yil avval bir kitobni yozib qo'ydi ya'ni yer va osmonni yaratishdan 2000 yil oldin bir kitobni yozdi u bilan birga ikkita oyatni tushirdi bu ikkita oyat bilan baqara surasiga xatm yasadi tugatdi amana rasulidan keyingi ikkita oyatni Alloh taolo tugatdi mana shu oyat bilan bu oyat uch kecha bir hovlida o'qilsa shayton unga yaqinlashmaydi dedilar uch kecha doimiy o'qib turishlik shaytonni qochiradigan narsalardan. As-sababu hamim al-mu'min va narsalardana kursiy 6 sabab حمم المؤمن صراسن أول ولتر واتلشيك و واتل كرسي نتر واتلشيك رواتر مزي وغروه عن ابي هريرة رضي الله عنه إمام ترمزي و وندم ابو هريرة رضي الله عنه رواتلالة انه قال اكشايت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرا حمم المؤمن الى قوله إليه المصير واتل كرسي حين يصبحوا حفز بهما حتى يمسي kimki hamim al mo'minni ilayhil masir degan joygacha o'qisa va oyatil kursini o'qisa undan keyin agar tong ottirganda o'qisa u saqlanadi toki kech kirgunga qadar saqlanib turadi. man bihima hatta yusbiha. Kimki agar kechqurun o'qisa kechki payt kirganda o'qisa u bilan mana shu ikkita hamim al mumin bilan oyati kursi ikkalasi bilan saqlanib turadi hattoki tong ortturgunga qadar demak bizda juda ko'p tavizotlar bor ya'ni Allohdan panoh so'rayotgan narsalarimiz bor <laughs> mana shularni <laughs> qaysini bo'lsak ham qilsak bizga Alloh taolo nusrat beradi shayton ustidan g'oliblikni beradi ko'zga ko'rinmas shaytonlar <laughs> jinlar juda ko'p insonga doim g'aflatda qolishi bilan zarar berishlikka harakat qiladi السبب <سؤال> السابع المواظبة على قول لا إله إلا, الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير مئة مرة سبب لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير يزمرت أجلي ما نشو يزمرت أجليهم شيطان دان يعني yani, لا إله إلا الله وحده لا شريك له لأ. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد له الملك وله الحمد يحيي ويميت يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وهو على كل شيء قدير أصغنا كلمهنا ما نش كلمانة كمكي يزمرت أذى روى الشيخاني وغيرهما إمام بخاري وإمام مسلم رواية قلقان وعندن بشقة كشلر هم رواية قلقان حديثاً أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية قلقان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فغنبارنا صلى الله عليه وسلم ايتلر من قال كم كي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دب أتسا في يومين مئة مرة har kunida yuz martadan aytsaaa ashri unga o'nta qulni ozod qilganlik barabarda savob beriladi bir qulni puli ming dirham bo'lgan ya'ni qullarni mahorati kasbiga qarab ko'tarilib tushib turadi yosh bo'lsa baquvvat yigirma yosh bo'lsa misol yoki yigirma besh yosh bo'lsa uni narxi alohida yigirma besh yosh bo'lib ko'p hunarlarni bilsa uni narxi alohida xullaski mingdir ham mingdir hamdan yoshi qarilari bo'lsa besh yuzdir ham yoki shundan kam bo'lmaydi mana shunday quldan o'ntasini ozod qilganchalik bo'ladi agar yuz marta aytsa la illaha illalloh vahdahu la sharika llah kalimasini oxirigacha aytsa o'nta qulni ozod qilganchalik bo'ladi humt va yana unga yuzta hasanotlar yoziladi va undan 100 ta gunohi kechirilib yuboriladi o'chirilib tashlanadi Va lahu hirzan yawmahu zalik, unga shaytondan mana shu kunda himoya bo'ladi hattoki kech kirguniga qadar demak ertalab turib odam 100 marta aytsa ta qulni ozod qilganchalik bo'ladi ya'ni bu 10 ta qul bani Hashimdan, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlari qui bo'lib tushib qolsa uni narxi juda ham katta bo'ladi qimmat bo'ladi bani hoshimdan quli bo'lib qolgan o'nta kishini ozod qilganchalik barobariga to'g'ri keladi deganlar va yuzta hasanot yoziladi yuzta gunoh o'chiriladi bu ham yetmaganday ertalab aytsa agar kechki paytgacha shaytondan himoya bo'ladi <laughs> bu amalni qiyomat kunida biron bir, bir kishi bunchalik amal bilan bora olmaydi. magar bir kishiki shundan ko'ra ko'proq amal qilgan bo'lsa shundagina shu amaldan ko'ra ko'proq bo'lib borishi mumkin ya'ni kim agar 100 marta la ilaha illalloh vahdahu la lahul lahul mulk lahu hamd ala kulli shay'in qodir deb 100 marta aytsa qiyomat kunda eng katta savob shu odamniki bo'lib boradi agar agar biron bir kishi ko'p qilishi mumkin qachonki agar u shundan ko'ra ko'prog'iga amal qilgan bo'lsa 100 marta emas misol 200 marta 150 marta aytgan bo'lsa shu odamniki ko'proq bo'ladi 100 ta aytgandan ko'ra bo'lmasa 100 ta aytganniki juda ko'p bo'ladi biz mana shu yerda darsimizga yakun yasaymiz inshaalloh keyingi darsimizni As-sababu asababutamin sakkizinchi sababdan Al-iksaru min ta'ala fa innahu hirzun ollohni zikrini ko'p aytib yurishlik chunki u shaytondan himoyadir degan yani sakkizinchi bobdan boshlaymiz inshaolloh ollohni zikrini ko'p aytgan odam ham ollohning sharofatiga muyassar bo'ladi alloh taolo uni himoya qiladi xoh bu qur'on tilovat qilib yurish bo'lsin xoh zikr bo'lsin xoh istig'for bo'lsin xoh dars bo'lsin ollohni zikri bilan odam doimo to'la bo'lib yurishi kerak mana shunday